unitazamni yuvgan ekansiz-ku. O'sha video tarqab ketgan lekin. Tomi, chome delete. Men hayotda yo kulishim kerak yoki yig'lashim kerak. Gucci flip flops, fuck you hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off for the clock. Nimadan olingan mansiz? Hayotda yashash maqsadi ham yo'q. Azizlar, Xonzodani yashashdan maqsadi yo'q. Zavidi molcha. Ona sim sen ertalabdan kechgacha o'qirdi. Kimdir siz zaprit qilishni kutyapsizmi deyman-a? Erga tegandan keyin. Xonzoda Qambarova azizlar. Известный Instagram блогеры Xonzoda. Demak, assalomu alaykum azizlar. Gradus nomli YouTube uchun qilingan ko'rsatuv efirda. Nikolas. Kulim ketdi. Demak, bugungi ajoyib известный Nikolas. Mayda. Hop, ketdi. O'zingiz kelib qolar ekan-da. Известный блогер Nikolas. Yo, o'zi kulish mumkinmi? Yo. Men e'lon qilgandan keyin kuling, hop. Xonzoda, ofishialmi? Ha. Ofitsial. Mana bugun mehmonimiz, xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Men o'zingiz o'ynayverasiz. Hayajonlanmayman o'shanga. Ibi. Nesta qancha o'ynadi? Qo'yadik, to'g'rimi? Tak. Ibi. Uchuni. Shortingni ko'rsatdi. Sho. Darfordan olganmiz shortikni. Darvoqa. Xush kelibsiz, Davron aka. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Xanna, Xonzoda. Tanishtiraman, men bilmayman. Turmushga chiqdilar. Yaqinda farzandli bo'ldilar. Nima qo'ydingiz ismini? Safiya. Просто yaxshi ko'rib yurardim, hech kimga ko'rsatmasdim. Endi hamma gul bersa yoki restoranga borsa, yo'q. Siz bermaganlar, hech narsa qilmaganlar. Xullas, o'shani ko'rsatmaganlar. Просто ko'rsatmasin deb to'yda ko'rsatdim. Zavidi molcha. Gucci flip flop. Shahzoda Muhammedova qop ketdilar-da, to'g'ri? Trenddan. Yo'q. Doni qot. Alo, Doni. Ok, salom. Kelsam kam? Keldim men, o'zi. Ha, efirdasan hozir. Doni, gapirur, so'kvorur. Ko'p tikavur kam. Qisqa-qisqa videolar qalay bo'ldi? Ular yaxshi ketyapti, dani moment hozir mamashi bo'lganim uchun vaqt yo'q. Uchiryapsiz, pomni. Bizam. Qilib a? Qizizgan aql, Instagram profil ochmaysizmi, ish qilib? Ochdim. Kelajakda fundament qilib qo'yaman hozircha. Именно блогер мас, может быть, архитектор болар, может быть, дизайнер болар, может быть, хамма нарса болуш мумкин. Профессиональный аккаунт болар просто. Профессиональный ясыз манасыны? Профессиональный манасы оригинал дегани. Вайн сөзүнүн манасы. Мен эште эште. Вайн сөзүнүн манасы. Аны телевизордон чыкты, 15 минут. Мен телевизор бул башка. Нимадан алынган вайн сөз? Mag'atamli, lekin o'zimni bilmayman ham kuldiradi ham videosi. Men tushundim, men ish professional, original degan odamdan Vine so'rishni tarjimasi. Vine so'zining ma'nosi. Bizda malika boros, professional iPhone bering. Original. Shu deydi. Vine so'zining ma'nosi vino so'zidan olingan bo'lib, Vine ma'nosini bildiradi. Ha, o'shancha mas bo'lib qolishar ekan-da hozirlik. Siz hozirlingizga biz hali mas bo'lmadik-ku. Hech kim mas bo'lmaydi, bu bachkaning. Lekin eng zo'r, yo bachkana demayman-ku. Nega unda o'sha issiq qo'y. Bachkalik ham yetmagan u ham. Birinchi savol, o'tiya savolga. Nima kulasiz? Men hayotda yo kulishim kerak yoki yig'lashim kerak. Men hayotda yo kulishim kerak yoki yig'lashim kerak. Bir tiy. Ya'ni qattiqroq. Gucci flip-flop. Nima degani Gucci flip-flop? Bu hozir trendigi narsa. Nima narsa? Просто bilmasiz, gapirib o'rgansiz. YouTube. Ha, farqi yo'q. Men tupoy juni men deyotgan bo'lsa-chi. Farqi yo'q. Hayotda yashash maqsad ham yo'q. Maqsadingiz ham? Maqsad yo'q. Hazirlashdim, men. Bor maqsad, просто. Azizlar Xonzodani yashashdan maqsadi yo'q. Yaxshi, yaxshi. Palibon umuman shpaloq qiziq emas. Voy. Просто телефонны алама, ваям 300 миллион просмотр, так и так далее, реклама. Рахмат, ijodda nima yegiladi? Hey, okay, ijod. Endi sizning maqsadingiz bor, to'g'rimi yashashdan? Konechno. Nima Instagram? Instagram tema bo'lsin dedim-da. Ichi-ichi. Instagramingiz blog bo'lsa nima qilasiz? Ishni olmayman. Tuf. Icho. Shuncha qilgan mehnatingizchi mana shuncha. Ozgina 1-2 kun his qilaman, bo'ldi, nima bo'ladi? Sevmaysizmi uni, xiyonat xos Instagramga? Hech nima. Vech nimas. Nima unaqa? Hech nima. Vech nimas.
Endi bu joyni biz ani montaj qilsak, muzikalar qo'yamiz. Tong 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 turib qo'yish narsa. Ani kanalga chiqib ketdi, temir balolar. Yashashdan maqsad yo'q, hayot. Lupe kelsa ham bu yo'ldan bu chiqadi, bu yo'ldan bu chiqadi. Ustanamda. Hayot ham tugaydi bir kun emas, bir kun. Unda ne yashaysiz? Prosta yashayapman. Azizlar, meni chaqirmayapsan, bilasan. Xonzodaning Instagram profilidan shunchaki chiqib ketinglar, iltimos. Bekor o'tib o'tiribsizlar. Qani, eng zo'r narsa men anani ko'rib qoldim. Oxirda hammasi hazilaydi deb chiqib ketaman babga. O'rta barmo ko'rsin. Hammasi hazilaydi. Qildi. Mana bitta turkjanim bor-da, so'kmoqchi bo'lsa qiladi. Да. Все свои привычки дидю. Понятно, да? Мы с Уиледан чили ямам. Ana videolarini ko'rdim. Unitazamni yuvgan ekansiz-ku? Ha. O'sha video. Ha. Menga yoqdi lekin. O'sha video tarqalib ketgan lekin butun Rossiya chetlariga. Zo'r chiqqan-da. Nima men so'kib-so'kib yozishganmi? Chovi, chovi delaydi, vichoy. Yet. Qizli qizam bo'lib ketgan. Hamma o'ziga qo'yib tashlagan. Sho. Teman olib chiqqanman-da. Ha, sizda yumor yo'q. Yo, o'zi qanaqa edi u? Voqeasi qanaqa bo'lgan? Ne, erga tegandan keyin faqat misol uchun erga tegmagan paytimiz restoran yuramiz. Erga tegandan keyin "Privet, devochki, taqir-taqir ovqat. Privet, devochki, kray yuvadi. Privet, devochki, bolaga qaraydi." Hozirda shunaqa bo'ldi. Shu temani olib chiqaman men. Sizda shunaqa bo'ldi hozir. Siz kimsiz temani olib chiqasiz? Mana hozir shunaqa bo'ldi, to'g'rimi? Da. Men hozirsiz, qanday kim bu? Qanday mani o'rtog'im? O'rtog'ingiz. Men shuni chaqirmadingiz. Nima? Vaqt yo'q ekan buni. Hamma yo'q. Shuncha imonda unitaz joyi yo'qdi. Shu haqiqiy ko'rsatilganda. Guchi flip-flopga endi bichimisa. Mana oxirgacha yetish kerak-da biz. Men flip-flopni bilaman, bo'ldi. Bilmagan ishlarni nima qilaman oxirgacha yetib. Sekin-sekin. Xo'p, necha yilsiz? 99. 1999 yilsiz. Qaysi oy? Imonda. Mart. Mart, bahor. O'zingiz bilganmi? Sora, jinimiz, soramasdan, ha farqi yo'q. Uni uchun konkret sevish kerak. Men sevsam farqi yo'q yoshi menga masalan. Papa zo'r. Gucci. Afsuslar, ming afsuslar bo'lsin kim madaniyat kollejini tugatgansiz. To'g'rimi? Aktrisam? Yo'q. Maqom. Maqom? Maqom ki. Aizlar hozir Xonzodaning bitta ochilmagan qirrasi, bitta jonli ijro qilib beradilar. Davay, ketdik. Что за ритм? О, ритм біләлі бі, ахалі. Бітті. Йо, немей, у нас осталось. Типа Шарманды болиш мүм керей, да? Ой, бітті. Немейге, мақам үшін чоқыз. Үч ел, тоғыра ма көлейш? Умыр кетті үч ел. Мен бәрі фаз... Витс бізге опера етме? Ап, бұл ел, да? Нола қабы, ап, бұқты. Қайдыныш, о, тиге даво. Йоқ, нет, мейман болды. Баға, шүкір, тоқтат бі Maqom shudi. Maqom. Bu maqom emas. Endi men to'g'risini aytsam, maqom unaqa sevmaganman. Majburlab bitorni ham faqat anami, maymi, paxtami o'shani o'rganganmiz bo'ldi. Na, vas tushunmayman, hozir qaysi tema degan kitobdi? May, paxt. Men prosta aktyorlikni topshirganman. Aktyorlikni topshirganman. Vaqt to'g'ri kelmagan, chunki oddiy oilada, ya'ni boyvachcha emasman-da. Mahalla qaysi? Prosta Короче, Қора сарай, ескі шахар. Қошын. Егер вақат қылыш керек ол, қызы бала ман көл. Оғыл бол көгендім, әлі актерский топшыру бардым, оны сенімсен, ерталықтан кетке чоқырдым. Оны сенімсен. Сауал, де, мәне шүнче... Эфирлі де бару біласын ба, мәне көпіра сізі титамен де, көремен, тоғыра бұл. Сізі иджадызды көпіра, нақылына. Рахаммен критике қылды. Йо, мәйлі енді, азинамы, көпкинамы, үч жыл мәдениет құрметі барды. O'zi haqiqiy ijodi shu deb o'ylaysizmi? Men prostacha yashashdan maqsadi bo'lmagan odamda qanaqa ijod bo'lishi mumkin? Prosta maqomni yoqtirmasdim-da. Maqom ham sizni yoqtirmabdi. U ham meni chiqishtirmaganmiz bir-birimiz. Prosta dokumentim yursin deb o'zi ko'pchilikda maqsad shu. Prosta tak xohlamaysiz. Nima ishim yurishmaydi, hammasi chotki. Hammasi chotki. Hammasi chotki. Nima degani chotki? Chotki degani yaxshi degani. G'alati savollar berib ketyapti farosh. Mayli, o'sha sizni hamma kritika qildi videolaringizni. Shundan keyin ham bu ishni to'xtatmadingiz. Nima shunaqa yuborasizmi? Ha? Kimdir sizni zapret qilishini kutyapsizmi deyman-a? Da. Kim imin?
Yo, kimdir Instagramingizni zlom qilish kerak. Yana chiqarib olasiz. Zlom qilmaydi. Keyin ishonchli qo'llar Instagramini. Yo'q. Hamma artistlarni upravlyat qiladigan bitta odam bor. O'zi malikada o'sha odam. Nega oq kiyib oldingiz sarv bilan? Oq-oq tushish kerak men. Hamma narsa hammasi tushish kerak. Qak butdi bular kinoga tushadi, kinoda o'ynashyapti, zo'r qilib qo'yishyapti. Topda savolingizni bering. Bo'ldi, o'zi yedirada savolingizni mayli, savol bering. Yemadi. Damashni topish kerak ekan. Nimani ko'rsating, ko'rsating davay. Nimani? Nima ko'rsating, notra. Teman sekin bir bor. Kesib tashlaysizlar. Jon Trans go'z gapirib, ko'rsinib tugatib ketdiradi. Ne chuvonman, ko'rsatmaysizmi? Xullas, birinchi savol. Kinoda eng yaxshi ko'rgan rolingiz? Unaqa rol bo'lmadi hali. Bilmadim. Hayotdan maqsad nima? Mana bitta narsada hozir o'sha Alisher Uzoqovlardan, boshqalardan so'raydigan bo'lsak, hozirgi filmda hozirgi aktyorlar o'zi umuman o'yna olmayapti, deyshyapti-da, ya'ni sizlar haqida gap ketyapti. Qachon kino sanoatini yig'ishtirasizlar? Shu joyida stop qilamiz, sizlar degan joyida men o'zi tark etgandim. Xudoga shukr. Yo, danni moment. Ne, подожди, подожди. Kino gullaydi. Buscha bilasizmi? Yo'q. Подожди, только подожди. Zo'r-ku, azgina joyda ana trend modada-da, ya'ni azgina oq-oqqa tushishini bilgan odam ruscha bilmay подожди-ni gapiradi. Endi mantiqqa tushib. Mana onam repetitorlarda rus tilida. Radinchi. Vaqtlari bo'lgan, to'g'rimi? Sizga. Rus tilini o'rgatish kerak, to'g'rimi? Vashi. Chunki foydasi bor odam o'rgatadi, repetitor ham. Foydasi bor. Men oyimni vaqtlari bo'lmagan. Bizani boqqanli otamlar aytaman, oddiy oiladan. Мои вахлар бумаги. Ма, вообще это я просто телек смотрела, все. Ваши гапер мерзче. Зато блема, зато куча на утки тот кем адам, где это це налево направо брат Диман был. Урталарм бор, мадене тухше налево направо что такое блешмиде. А что такое? Сегодня на маха захвал. Окей, у нас мен курс шерисале. Жаргон тол на блесме. А, вы. За курсу нам на гнарсе бор, дейч ким ютмен, сриз боляды, хайотте. Ochishingiz kerak shuni. Pazor bo'lgan, Sharmanda bo'lgan paytlaringiz bo'ladi. Endi Sharmanda bo'lgan paytim bo'lgan. Ko'p bo'lgan? Ko'p bo'lmagan, bo'lgan. Kuni 2 marta bo'ladi. Yo'q. Men ertalab uxlab qolaman, kecha supurishga qaynanam. U videolarda qiynalayotgan ata. Ne. Bitta narsani gapirib o'taman. Hamma o'ylaydiki, shu men erga to'y kelaman, yoki de. O'zim ham unaqa o'ylamadim. Nima deydi? Hech narsani eplolmaydi yani qizni bo'ladi. Nimani eplolmaydi? Qat palozni. A? Mammi? Yo, endi-da, men azgina internetga chiqqanimizdan keyin artist ishladi. Ana. Ha, shunaqa bo'lib qoldi, internetga chiqqan artist bo'lib qoldi. Shu, kim chiqsa o'sha artist bo'lib ketadi, baribir. To'g'rimi? Qani bola, artist de, futbol. Как положено, уже турярмда турып, енги келин бўлганда сиприб, чой тайёрлаб, туалет хомим. Нима ўзбек қизлиқ қилса, шунақа қиган. Энди ҳақиқатни гапиринг. Қизга тоқлаб қўйганман деб. Йўқ, бир марта ҳам ўхлаб қолмадим ҳали. Гап биротдилар, ўша воқеа, сирли воқеа. Короче, чочсуда кетибман, калта койни киб олганман. Ҳамма қараватди, такой чика бўлиб олганман ўзимча. Чочсуни главный анага зинаси бору. O'rtasidagi, prem chorsuni o'rtasidagi. Hozir ko'rsatib bering, chorsu bozor. Chorsu bozor, chapizda. Abdulla Qodirga chiqib turishdi tunnel bor. Chorsuni o'rtasi bor, mana gummi, gumdan pastga tushib ketadi. Go'sht bozor. Gummi sotadigan joyda. Go'sht bozor. Gumdonman. Gumsun. Qayerga bo'shitib ketyapman? Ana o'rtog'im bilan. Yo'q, bir o'zim. Ko'kaldosh masjid bor. Kalta qo'yinadi. Kalta qo'yinadi ketaman. Shamol bo'ldi. Mod, kichkinaligimizda zinadan sirpan tushardi. Tapchikana bilasizlarmi? Biz unaqa nima bo'lmaganmiz. Tushkaruvchi. Biz unaqa sirpanib tushyotdim slantsiydi. Yo'q, yukam yetmaganga. Ko'tim bilan zinadan taq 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 tushganman. Hamma qarab turganda sekin turib ketganman. A, demak, zvizda bo'lish o'sha paytdan boshlangan. Mashhurlik o'sha hammani o'ziga qaratganingiz o'sha paytda. Yo'q, u paytda. Men zvizda bo'laman. U paytda o'shanda eng katta rolim berganida, misol uchun san'atda birinchi bizgan kuni shu bo'lgan. Da, xato qilgan. Udar kuchli bo'lgan ekan, yiqilgandi. Ha, yomon tushganman lekin. O'sha orqa bilan tushgansiz, boshga berganda, to'g'rimi? Yomon bergan lekin. Bir marta tushsam mayli dedi, yurib tushgandek tushganman. Bilamayapti. Endi ulkan tasavvur qilyapman. Bilamayapti, bilamayapti. Yo, xudoga shukr, shikat ochib ketdi. Shunaqa qisqa voqeami? Bu kichkina pozorcha, yo, pozor, yo'qmi? Yo, endi men uchun katta pozordi. Ha, da, har doim bo'lmaydi unaqa narsa, to'g'rimi? Yo. Yo, pasam yerda yiqilaveradi. Men istamasdi, просто punktualni odamman. Itgan vaqtda kelaman. Nechida keldilar? Ochiqchasi gaplashamizmi-da? O'shandan savol kelib qoldi. Ko'rsatdi, Davronni ko'rsatdi.
Amirxon reklamasi ketyapti Aziz o'rtalik hospital. Xullas, o'sha ko'rsatuvda. Nima naqa u yerni gapirmagansiz? Wi-Fi deganini aytasizmi? Ko'p chiqqanlarda bular kreditga qaysi biri, qaysi kanalda? Hamma tosh otadi. Gapirmay. Yo, nima naqa erkin gaplashaman deysiz san'atkorlar bilan? Birinchidan hurmat yuzasidan unaqa gapiramadim katta odamga, chunki ota-onam juda ham qattiq turadi katta odamga. Даже не прав болса ham xafa qilmagin deyishadi. O'shaning uchun lishni gapiramadim. Yaqin turadizmi deyman. Da, reklama qilamanmi? Aralashmay, reklama ketadi. Xullas, katta odamga lishni gapirmoqchi bo'ldim. Lekin endi babirga ham gapirishadi, uyiga borsam. Hozir naborot 100 yil etishayotgandir, gapirib tashlamaysanmi? Opam aytdilar, opam shatakiroli. Nimaga gapirib tashlamading deb. Endi просто odamni ko'nglim degan narsasi bor, o'shaning uchun. Ko'ngil bormi? U sex bo'ladi. Bizda mana bunaqa narsa borda, kimdir sirasi xafa qilsang tepadan chiqadi. Chiqishgan demaysiz sizga. Yo, men aytmoqchi, siz erga urgan odam siz ham yurishingiz kerak edi. Все. Ответ berish kerak. Nima deydi? O'zi asabim u paytda ikki qatli paytimda chaqirishdi, unaqa narsalar bo'lmaydi deb. Как положено, shunaqa narsa bo'ladi. Ikki qat odam tashqari chiqib yuryapti. Моя сердце стучит bir soat ichida asab buzilsa, целый день asab buzildi deb yurish kerak ekan. Nimasi chiroyli? Nima deysiz? Yo'q, shuni qachon yig'ishtirmoqchisiz o'zi men? Vayn sohasini qachon bu hayotga jiddiy qaramoqchisiz? Qachon bu o'yinni tugatasiz? Qachon bu xalqni qutqarasiz? Bu o'yin tugamaydi, qachonki normal kinoga tushmagunimcha. A, siz xalqni qutqarasiz, siz chochib tashlayapman deb o'ylaysiz. Endi shuncha payt nimagadir harakat qilganman-ku, yoki unda ko'tarilmadimi, bunda ko'tarilish kerak. Hech nimani просто так tashab qo'yamiz. Kelinglar, kelinglar, men ko'taraman. Birinchi o'chirdi shaddod bo'lgan bilan birinchi o'chirdi menga ko'ngil turadi. Rostdan ham nekimizdir xafa qilib qo'yishdan. Hozir anaqa aqllini yoqyapti deymi, eng katta gunoh o'zi ko'ngil ortishda. Qolgan narsadan qo'rqmayman, urushdan qo'rqmayman, shapat tortishdan qo'rqmayman, lekin ko'ngil ortishdan. Kalan chakasiz. Menmi? Nima ishingiz bor sizda? O, vaşı şimiyomar, bana kızı gıyamıyor mangi. Endi tayyorlab otdim. Ya ya ya. Kalam palam, biz so'rom, yig'lavorotdi. Men bir svet tushyapti, men yig'layman shu savollarga yig'layman. Yo, siz o'zi menimcha ozgina yig'loqroqsiz. Men aytaman, ko'ngil ko'ynim bo'sh o'tadi. Yomon savol bermang. Hech mana oila qurdingiz-a, mana. Hech xo'jayingizdan so'rgansiz, men nima ham yaxshi ko'rib qolgan so'zingizni. Da. Nima deganlar? Ko'zim ko'rmagan bilan qorong'ida o'tib ketdi. Birinchi to'g'risini aytsak, birinchi ikkalamiz bir-birimizni chiroyimizga yaxshi ko'rib qo'yamiz. Kim kimni? Qatta qanaq tanishgansizlar? Abar ko'cha tanish. To'yda dejurniyga chiqqan paytim, mana naqib to'yda ishlayotgandim. Ha, qo'shiroq to'yga chiqdim. Mana qilib aytadi fonogramma. Bu paytda pul qistirdilar. Yo, pul qistirmaganlar. Mundo telefonlarni olib kelib videoga olganlar. Mana deb o'ynaganman. Ha, okey. Keyin o'sha yerda yaxshi ko'rib qo'ygan. Keyin Instagramdan profilimni topib yozganlar. Privet. Siz o'sha siz Instagramdan yozsa hammaga yozib chiqasiz, to'g'rimi? Yo'q. 2 kun kutganman. Keyin yozgan. Chotaning o'g'li. Yo, endi сразу yozsiz, yozib tashlayvermaysiz-ku. Endi ko'rganda. Sizga kim yozsa, o'sha 2 kun kutasiz. Kutardingiz o'sha qizni aytib. Ko'rmagan odamimga yozmayman. Futbolchilar. Siz o'sha payt oldin ko'rgansiz, to'yda ko'rib. Da, ko'zga qalb-qalbga. Da. Jizzatga. Men o'zim shu bola qani edi nomerimni so'rasaydi deganman. To'yda emas turgansiz, to'xsonlik. Ko'z bilan urgan. Ko'z bilan urganmi? Otgan. Shu odam yozish kerak deganman. Yozilgan shu odam. Mana sevgi tarixi. Mana tikani cho'kkan payti bo'lgan. Mana to'g'risini aytaman, bularni ana to'ydagi videolarni mundoq turgan videolarni ko'rgan paytimda, bularni sevgi tarixi. Shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak-san. To'yda bu yoq kishi qochib qolgan. Deb turgan paytlarda. Yo'q, qochmagan. Chiqib yoqqan nima? Nima so'zingni kelsa aytma. Fotosessiyalarni ko'rmagan deb o'ylab. Fotosessiya. Ko'rib qoldim. Yaqinda. Mayli, baxtli bo'l. Aya bo'ydoq. Gapirganda foyda yo'q, o'zi bo'ldi, vse. Men vaqti interesni emas, o'zim uchun gapiraman. Misol uchun-da, rostdan ham, chiroy uchun yaxshi ko'rasizlar. Birinchi bo'l. Bunda odam qaraganda, priyatni qizni yaxshi ko'rasizmi yoki botib, totib,
soch taralmagan. A, demak, zapiska tortdim oke? Yes, bor. Demak, siz hozir nima dedingiz? Chiroyli, приятный qizlarga tamanna qilasizmi yoki botib sotib? Приятный qizga qaraydi. Hamma bola, misol uchun, ani soch taralmagan yoki de tunnolari sinib ketgan, yoki de jinichi kiyim olgan, eli nif ani kus bir-biriga tushmagan kiyim kiyib olgan, borib yaxshi qiz tanishib, endi bo'ldi, mana bunaqa qilib olgan bo'lsangiz, понятно. Tanishib ketiradi, bu boshda aytgan gapingiz. Demes. Etmoqchisizki, o'zi dunyo qarashim shunaqa deb o'ylaysiz bo'lsin. Men didliman, takoy Shahzoda Muhammedova men deyolmayman. Mana shu gap kerak. Da, ular har bitta kiyimlarini, har bitta narsani joy-joyga tushirib yuradi. Men joy unaqa emasman, lekin o'zimga yarasha kusim bor. Kusingizga bizani? Xo'p, keyin. Так что shunaqa? La, lekin masalan, chiroyli bilmadimmi? Ну, endi. Vechinchilar hojimiz 94. Mana 94 ekanlar, bizning yoshimiz bir xil ekanlar. Misol uchun, men ko'zim yaxshi ko'radi. Ularniki ham yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rmay qolgan ekan, chepay. Voy, meni ko'rib, slepoy bo'lib qolganmi, do'stim? Unaqa. Aldan jam naqaldan. Endi men nur bo'lgandan keyin ko'z Hozir siz umuman syomka boshlanishidan oldin bitta sigarchak gaplashib turgan paytimizda bitta gap aytdingizda, sigaretizdan bitta oling dedingizda. Yaqinda bitta kino olmoqchiman, ssenariy yozaman deb. Bitta basharasi fufladi tutdi. Nimaga bu qattan bu fikr keldi? Hamma biz yotibdi kinolan deb siz ham o'zim qilsam qo'shib qo'ya qolasiz. Yo'q, men biz ishlamas, men normali narsa olib kirmoqchiman. Hamma shunaqa niyat qiladi. Tinchgandan keyin davay kaf qilamiz. Kamerani ko'tarib to'g'ida syomka qilamiz. O'zgarga tushadimi kinoingiz? O'zgarga tushmaydi, lekin xalq ko'radigan. O'zgarga tushmaydi, o'g'ir. Tema degan narsada. Nima? O'zbek, o'zbeklar temasida. Misol uchun, nima men bloglar olaman kelinlar haqida. Kelinlarga yoqadi. Misol uchun kommentlar. Taksida o'sha qaynona kelgan choyni pilar. Yo'q, undan tashqari pilar bor. Uchinchi har bitta liniya bo'ladi. Kinoda liniya degan narsa bor, maqsad degan narsa bor, final degan narsa bor. Hayotda yashashdan maqsadi yo'q bo'lgan qizlar qanaqa kinoni syomka qilishga maqsad bo'ladi? O'shnaqa odamlardan nimani? Einstein nima jinni bo'lgan-ku? Axarni bitirib, azizlar, Instagramda blogerlik qilib, rejissurada menga dars o'tdi. Pirchom estrada rejissurganmi? Siz bitirganingiz emas. Nima deydi? Gapirgan emas, deysiz deyishadi-yu. Men mamindorligimda rejissorlar bilan yurgan uchunmi? Icho. Icho? Nima icho? Kerak bo'lsa xonasini tozalaganman. Icho. Bitta masovka uchun. Icho. Masovka uchish uchun. Shuhrat Abbas bilasizmi? Men ismlarini to'g'risini aytsam. Rahmatli. Mahalla dudu gap ko'rganmisiz? Ko'rganman, to'g'risini. Shu kinoni olgan. Ana shu rejissor. Rahmatli, buyuk odam. Tanimaysiz. Kino olmoq. Men ism familiyani ko'pini bilmayman deyapman. Inson. Oxirgi marta o'qigan. Kinoni. Kitob o'qimaymanmi? O'qimaganman, maktabda ham o'qimaganman. Kollejda ham o'qimaganman. O'zi shaxlapa deb bo'ladi. Kalidorda o'qiganman. Klass kom bo'lganman, 5 olganman. Nimaga 5 olganman? Bolalarni urib joyga o'tkazganim uchun. Ha, vidno shto. Starosta qilsan. Sen qarasang, men bahoyim normal deb beraman. Har doim aytaman, har doim Instagramni men ustimdan qo'shadi. Men normal yozmaysan. Chunki men grammatikani bilmayman. Vobshe farqi yo'q. Vobshe farqi. Самое главное в жизни я счастлив. Сизлар биза минг бор узр сўраймиз. Бизни ўғрилаб қўятганимиз учун, минг бор томошабинлар учун. Торс дедамиз, биза Xonzodani бир ҳаётда яшашдан мақсади бор. Эртага бир ҳаётда бир ўзимдан китоб ўқийдиган қиз деб ўйлагандик, мана узр минг бор. Китоб ўқимаганми? Узр. Узр, узр. Мана шу томошабинлар грамотный одамни кўраётган бўлса, майли подписчик 100 та бўлсин одамлар, лекин бир приличный онги бўлган одам кўраётган бўлса, минг бор узр, узр. Sizga oxirgi savol. Vaqtingizni oldik shuncha. Turmushga chiqmagan qizlarga qanaqa bir bir aqlli bir gap gapira olasizmi? Vaylaringiz. Nima deya olmaysiz? Hali berayerga tegmaydi. Hazillashyapman. Nima derdim? O'zingizni sevgan insoningizga tegingiz. So. Hop, qo'lingiz baxsa qilib gapira oling. Podpisingiz 1 million bo'lsa, odam naqa gapira. Yo'q, yo'q. Ichishadi-yu, nimaga mana shunaqa aqlsiz odamlar baxtli bo'ladi deyshadi-ku. Nimaga bundan aqlli odamlar? Yo'q, gapsizga aloqasi yo'q. Kim aqlli? Biz ham aqlli. Hech kim aqlli. Yo'q, bir xil noliydi-ku. Nimaga mana bunaqa yemagan odamlar baxtli bo'lib ketadi deyman. Kim shu? Ko'p eshitaman qizlar nolishadi. Nolishadi. Turmush tarzi ajralganlar.
Balki kitob o'qiydi, aqlli rus tilini, ingliz tilini bilishadi, lekin baxtsiz. Da. Baxtlimisiz? Baxtliman. Nima deysiz, aka? Maladets. Xonzodami? Gif o'tkazamiz. Men golf o'ynayman har doim. Golf qonun qoidasini bir tushuntirib beringchi. Ko'pda turadi, bitta tepasi bor. Tepamim. Golf tepa o'ynaymiz hech. Yo'q. Ha? Futbolni mana bunda o'ynasalar kerak. Golf chopchasi. Xullas, sizlar ko'rishdingiz. Artist ko'rsanglar. Xullas, bilasizmi biz qanaqa qizlarni artistlar. Bo'lib turing. Ko'pda ko'p foydami? Yo, xayrlashib olinglar. Demak, azizlar, bugun biz bilan Xonna Xonda. Katta Xonna. Davron Kalbayev bo'ldilar, ularga. Hamda Xonzoda Qambar va azizlar. Guldiroz qarsaklaringiz. Qattan qattan. Tashrifingiz uchun rahmat. Shippa yo'q, qoling tez, tez chiqib ketinglar. Tez, tez. Bu jim chaqiribdi. Da, shippa, shippa.